11 января 2024 года около 3 часов ночи. Dastlab aniqlangan ma'lumotga ko'ra, 2024-yilning 11-yanvarida tungi soat 3:00 Ural 5-chi federal trassasining 504-kilometrida uzoqqa yuk tashiydigan Volvo avtomashinasi hamda Yak minivani ishtirokida yo'l harakati hodisasi sodir bo'ldi. Minivanda O'zbekiston fuqarolari bo'lgan. Gupillab yog'ib turgan qor ostidagi ro'y bergan avtohalokatda JC rusumidagi minivan to'liq vayron bo'ldi. Uning ichida 9 o'zbekistonlik bo'lgan, ulardan 7 nafari voqea joyida yo'q bo'lgan. Yana biri shifoxonaga yetmay, tez yordam mashinasida olamdan o'tgani aytiladi. Rossiya tergov qo'mitasiga ko'ra, JC minivani haydovchisi tungi soat 3:00 ketayotib qarshi yo'nalishga chiqib ketgan va oqibatda Volvo yuk mashinasi bilan to'qnashgan. Haydovchi 1981-yilda tug'ilgan o'zbekistonlik bo'lgan, u ham vafot etgan. Bu hodisadan bir necha kun o'tib, 16-yanvarda Rossiyaning Samara viloyatida bo'lgan yana bir avtohalokatda 3 o'zbekistonlik nobud bo'ldi. O'zbekiston favqulodda vaziyatlar vazirligiga ko'ra, bu gal Lada Largus rusumli avtomobil Gazel rusumli yuk mashinasiga to'qnashib ketgan. Lada Largusda jami 7 o'zbekistonlik bo'lgan, 3 nafari o'lgan, 4 nafari jarohatlangan. 8 yildan buyon minivanda Rossiyaga qatnaydigan xorazmlik haydovchining aytishicha, yo'ldagi halokatlar sababi asosan haydovchilarning tajribasizligi va charchoqligidir. Endi birinchidan charchashlari mumkin, uxlab qolishlari mumkin, ili yo'lni nimasi bilan, haligi galaluti bilan muzlab qolgan bo'lishi mumkin. Kecha ham bo'ldi bittasi, mana 11-sagun ham bo'ldi, kecha ham bo'ldi 16-sagun. Charchagan bo'lishlari mumkin, uzoq yo'l 4000 kilometr yurib kelishadi, Qashqadaryodan kelishadi, masalan, Toshkentdan kelishadi. 4000 kilometr bo'ladi. Ko'pincha yosh bolalar ko'p chiqyapti hozir. Hamma shu mashina haydab biladigan ham chiqyapti, haydab bilmaydigan ham chiqyapti. 22-25 yoshlar bolalar chiqyapti hozir. Tajribasi yo'qlar chiqyapti. 30dan oshgunni qo'ysa, undan ana shu qatnasa bo'ladi. Domni baribir uzoq qaydash qiyin-ku baribir. Bu shaharda haydagan bilan bu domnini katta farqi bor-da o'rtasida. O'zbekistondan Rossiyaga 7-8 odam tashiydigan bunday kichik mashinalarda yetib olish uchun kamida 3 kun yo'l bosish kerak. Xorazmlik haydovchining aytishicha, bir borib kelishga odatdan 2 hafta vaqt ketadi. Aksar yosh tajribasiz haydovchilar esa Rossiyaga ko'proq qatnash uchun uxlamay yo'l bosishadi. 3 kun yo'q, 3 kun yo'q. 3 marta, 4 marta boradiganlar ham bor. 1-2 kun dam olishadi, yo'q. Endi har safar har xilda. Menga 2 hafta ketadi, oyda 2 marta borib kelaman. Dam olib, pok bo'lardik. Yo'lda hamma sharoit bo'ladi, poka. Choyxonalar bor, dam oladigan. Odamlar o'shanga kirmaydi, tezroq borib kelaman deb uxlamasdan haydaydilar. Kechqurun dam olish kerak bo'lgani, kechqurun sabr qilish kerak haydashni. Kechqurun dam olish kerak. Ertalab sahargacha dam olib, libo joyda. Qozog'istonmi, O'zbekistonmi? Dam olib, kunduzi haydash kerak. 11 va 16-yanvar kunlari ketma-ket sodir bo'lgan halokatlarga O'zbekiston tashqi ishlar va favqulodda vaziyatlar vazirligi tezkor munosabat bildirdi. Marhumlar jasadi samolyotda O'zbekistonga olib kelishini va'da qilishdi. Bu holat shaxsan Prezident Shavkat Mirziyoyev nazoratida ekani bildirildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning topshiriqlariga asosan favqulodda vaziyatlar, tashqi ishlar, ichki ishlar, sog'liqni saqlash va transport vazirliklari, tashqi mehnat migratsiyasi agentligi va boshqa tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda Mudofaa vazirligining maxsus samolyotida vafot etgan va jabrlangan fuqarolarimizni vatanga olib kelish yuzasidan kerakli barcha zarur chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Bu yanvar oyi hali yakuniga yetmay turib, 2018-yildagi Aktobe fojiasidan beri kuzatilgan eng halokatli yanvar bo'ldi. 2018-yilning 18-yanvarida Samara-Chimkent avtoyo'lining Qozog'iston qismida 52 o'zbekistonlik yonib ketgandi. Jami 57 kishi borayotgan avtobusda yong'in chiqqan, 5 kishi qochib qutulgan. O'shanda prezidentlikka kelganiga endi 2 yil bo'lgan Shavkat Mirziyoyev bu fojiani tilga olgan va uning asl sababi ishsizlik degandi. Kechagi bo'lgan paketlar ham bu ko'p narsani odamga dalolat qiladiki, juda xalqimizni oldida hali qarzimiz ko'p. Odamlarimizga sharoit yaratmaganimiz uchun ular mana shu begona yurtlarda borib ish qidirib yurganlari bu albatta davlat nuqtai nazaridan davlatchilik, davlat rahbariyati, hamma tizimdagi shu rahbarlarga bo'lgan bu eng katta xato va kamchiliklarimizni o'z vaqtida qilmaganimizdan dalolat. Shuning uchun ular shu
begona yurtlarda sarson sargardon degan gap bekorga gap emas. Bechoralar u ularni ham umidi bor xudodan. Ne niyatlar bilan shu balamni boqaman, otamga bir sumot kelaman deb mana qanday qanday yosh yosh yigitlar deyapti. Yosh yosh yigitlar juda yosh hammasi. Hammamizni mo'min musulmonlar shu hammasi O'zbekistonliklar. 2018 yildagi bu halokatning prezident aytgan asl sababi ishsizlik muammosi uchun mas'uliyat to'liq marhum prezident Islom Karimov zimmasiga yuklangan. Oddiy aholidan tortib davlat rahbarigacha Karimov rejimini ayblagandi. Shaxsan prezident topshirig'i bilan muhojirning yo'l azobini ozaytirishga qaratilgan qator choralar e'lon qilingandi. Jumladan O'zbekistonda Rossiyaga avtobus, poyezd, samolyot qatnovi ko'paytirilishi aytilgandi. Shu paytda prezidentni farmoni chiqqan deb adashmasam, o'sha davlat tomonidan 100 ta yangi avtobus olib kelinib, shunaqa qatnashga qo'yilgan edi. Bu narsa amalga oshmi yo'q bilmaymiz, lekin o'sha men bilganimiz, haqiqatan ham davlat transport kompaniyasi tomonidan yo'lga qo'yilgan shu paytda. Temir yo'l yoki o'sha samolyot reyslari ko'paygandan xabarimiz yo'q, arzonlagandan ham xabarimiz yo'q. Shu paytda prezident farmoni bilan o'sha temir yo'l va samolyotga nima har bitta muhojir uchun kanditsiya talab qilingani bor, ya'ni arzon qilib berilardi. Shundan o'zimiz ham shaxsan foydalanganmiz, holatlar bo'lgan, shuna masala bo'lgan. Lekin hozirgi kunda amaliyotda bunaqa holat yo'q. Ya'ni davlat tomonidan mana shu transport biletlariga Rossiya kelib ketishga biron-bir yengillik berilgan holat hozirgi kunda yo'q. Ammo aftidan bu choralar muhojirlarni avtomobil qatnovidan voz kechtira olmagan. 4000 kilometrga cho'zilgan avtomobil yo'li esa hanuz xavfli, hanuz muhojirlar yo'llarda qurbon bo'lmoqda. Muhojirning jonini xatarga qo'yib avtomobillarda yo'lga chiqishga asosiy sabab esa yo'l haqi. Minivanda Rossiyaga kamida 1,2 million so'mdan 2 million so'mgacha yetib olish mumkin, ya'ni qariyb 60 AQSh dollaridan 100 dollargacha. Samolyotda esa buning 3-4 baravardan oshig'ini to'lash kerak, 300 dan 450 dollargacha bo'ladi bu. Ba'zan aviachipta narxi bundan ham qimmatlab ketadi, ammo yana boshqa bir muhim sabab bor. Minivanda hatto Rossiyaga ketish ham mumkin. Endi samolyotlar nimalar qimmat bo'lgan o'shaning uchun mashinada ketishadi. Ham ko'psini pullari yo'qda qiynalandim. Bir oy yormay turishadi ishlab bo'lguncha, shuncha ko'p mashinaga minishadi. Rossiyaga ketishadi bu 15-20 kun, bir oy ishlab berishadi. Samolyotda uchishning qimmatligi sababi esa tanlovning cheklangani. O'zbekistondan Rossiyaga asosan O'zbekiston havo yo'llari yoki Rossiyaning Uralskiy avialiniya, Red Wings kabi sanoqli havo kompaniyalari orqali uchish mumkin. Bu havo shirkatlarining chiptalari mehnat muhojirlariga ko'ra bu soha har ikki davlatda ham monopoliya qilingani bilan bois juda qimmatdir. Eng qora ishlarda ishlab va odatdan ozgina maoshga ham rozi bo'lib sovuq qishda Rossiyaga ketayotgan millionlab o'zbek muhojirlari uchun yo'lkira jiddiy masaladir. Xo'p, Rossiyadan uyga borib gumbir qasr to'y qiladigan yoki mashina oladigan muhojir yo'l pulidan qizg'anmay xavfsizroq transportni tanlasin-da degan bahs ham bor. Ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda. Bunday bahslarda nisbatan xavfsiz va nisbatan arzon transport vositasi o'laroq ko'proq avtobusni tilga olishadi. Men o'zim bilganim avtobuslar bor, davlat tomonidan qo'yilgani ham bor, hattoki mana shu Toshkent vokzalidan yuradigan avtobuslar bor. Undan tashqari xususiy kompaniyalar tomonidan qo'yilgan avtobuslar bor. Avtobuslarga ko'piga ishonch yo'q. Ular juda ham bir obro'si yaxshi emas. Ko'p avtobuslar bo'lgan shu Toshkentga yetkimasdan Qozog'iston chegarasida tushib olgan odamlar yoki yo'lda tushib olgan, ya'ni shunaqangi holatlar juda ham ko'p bo'lgan, muammolar avtobus bilan bog'liq. Minivanlar avtobuslar arzon bo'lmasa kerak, chunki o'zi avtobusga ko'proq odam sig'adi. O'zi eng arzon shu paytgacha avtobus bo'lib kelgan. Hozirgi kunda ko'pchilik qiziqib, yoshlar ham dedi, hali uncha tajribasi bo'lmagan, shaharning ichida shunaqangi taksi haydovchi qilganlar ham Rossiyada o'sha Rossiya haydovchilik guvohnomasi talab qilish boshlangandan keyin chegaraga borib kelish yoki O'zbekistonga qatnash bilan shug'ullanayotgan yoshlar juda ham ko'p dedi, ko'paygan. Lekin ularni bunaqangi uzoq yo'llarga qatnash tajribasi yo'q. Mana shu tajribasi yo'qligidan yo'llarda ko'p hollarda charchab uxlab qolish holatlari bor va mana shu eng asosiy sabab yo'lda uxlab haydovchi uxlab qolishi mana shu avariyalarga sabab deb aytilyapti. Undan tashqari mana shu oxirgi paytda ko'paygani sababi qish mavsumida odatda shunaqangi hollar ko'p bo'ladi. Sababi yo'llar yaxshi emasligi, sirpanchiq boshqa shunga o'xshagan holatlar. Yo'llarning o'zida ham yomon yo'llar joylari juda ham ko'p. Ya'ni doimiy qatnam kelmagan, uzoq yillik tajribasi bo'lmagan haydovchilar mana shu yo'llarda to'g'ri yurishni, qayerdan yurishni, qaysi vaqtda dam olishni yaxshi bilmasligi mana shu holatda bilinarkan. Va mana oxirgisi o'sha mijozlarni ham o'zini ayb bo'lib qoladi dedi. Misol uchun
biz ish kech qolyapmiz, tezroq borishimiz kerak deb turib, o'sha charchagan haydovchini ham shunaqangi tezroq hayda deb uni majburlab mashinani haydashga, transport haydashga majburlagan holatlarda va yaqinda bittasi o'sha bir haydovchini shu yo'l bilan avariya bo'lganini aytib o'tishdi. Va shunaqangi holatlar ham ko'p. Avtobus nosozligi yoki halokati ham kunda kunora uchraydi. Jumladan 13 yanvar kuni 52 o'zbek muhojir hayotini yo'qotgan Aqtobe fojiasidan naq 6 yil o'tib, yana shu Aqtobe viloyatida ichida 55 o'zbekistonlik bo'lgan avtobus buzilib qoldi. Hozir Aqtobeda kechayu kunduz 10-11 daraja sovuq. Oradan 6 yil o'tdi hamki, yana o'sha avtobus va yana bir avtobusdan 50 dan ortiq o'zbek muhojiri. Agar Qozog'iston favqulodda vaziyatlar boshqarmasi qutqarib qolmasa, bu hodisa ham ayanchli tus olishi mumkin edi. Ammo bu o'zbeklar vaqtida qutqarildi va yaqindagi qishloq masjidiga joylashtirildi. Bunaqa xabarlar ko'p aslida. 9 yanvar Olmaota Yekaterinburg shaxsiyasida avtobus buzilib, 42 kishi sovuqda qoldi, ulardan 14 nafari O'zbekiston fuqarosi. Dekabrda Qarag'andi viloyatida sovuqda qolib ketgan 20 o'zbekistonlik qutqarildi. Muhojirlarni minivan va avtobusda qatnashga majbur qilgan yana bir jihat chegara tekshiruvidir. Samolyot yoki poyezd Rossiya hududiga kirishda tekshiruv qattiq va odatdan chegarachining insofi hamda kayfiyatiga bog'liq. Avtomobilda esa tekshiruv yengilroq ekan aytiladi. Endi poyezd bilan samolyotda, mana samolyot uchgan paytda birinchi navbatda o'sha aeroportga kirish kerak. Aeroportga kirishda politsiya xodimlari doimiy va o'sha muhojirlarni doimiy ular tekshirishga harakat qilishadi. Bu birinchisi. O'sha poyezd va temir yo'l vokzallarida ham xuddi shunday holat bor. Tekshiruv o'tkazish holatlari bor. Undan tashqari samolyotda odatda juda ham qimmat bordi keldi. Ba'zi holatlarda shunaqangi bilet arzon biletlar paydo bo'lib qoladi. Shundan foydalanib borib kelganlar ham bo'ladi. Masalan, biz bilamiz, o'sha Armanistonga borishadi, yoki Turkiyaga borishadi, Qirg'izistonga, hatto o'shga arzon bo'lganda arzonga borib kelganlari bor. Lekin O'zbekistonga doim qimmat tushib kelgan, juda kam holatlarda arzon bo'ladi. Endi oxirgi yillarda tanlov ko'payib qoldi. Rossiyaning aviakompaniyalari ham ko'payib o'sha qatnashyapti. Undan tashqari hozir O'zbekistonda aviakompaniyalar paydo bo'lgan, xususiy ular ham yo'q qo'yapti. Lekin shunda ham negadir, masalan, misol uchun O'shga uchgandan juda qimmat. Misol uchun Qirg'izistonga O'shga biletlar doim arzon bo'lgan, bir necha ancha arzon bo'lgan. O'zbekiston tomoni bergan rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, hozir Rossiyada ishlayotgan o'zbekistonlik mehnat muhojirlari soni 1 million 800 ming kishini tashkil etadi. Mutaxassislar Rossiyaga borib mavsumiy ishlaydigan, odatdan erta bahordan to kech kuzga qadar Rossiyada yuradigan o'zbek muhojirlari soni 3 millionga yaqin deb hisoblashadi. Va kuzatuvlarga ko'ra, bu muhojirlarning asosiy qismi hanuz eng xatarli yo'l, yozda issiq, qishda sovuq avtomobil yo'lidan qatnaydi. Endi mening fikrimcha bu yerda ko'proq yechim Rossiya tomonida. Rossiya tomoni o'zi aslida qonunchilik bo'yicha ana shu 3 oyda bir chegaraga chiqib kirish noqonuniy. Bu sababdan Rossiya kirishga taqiq qo'yish mumkin. Lekin negadir Rossiya chegara xizmati mana shunaqa 90-180 qoidasini buzgan muhojirlarni kirita beradi. Ya'ni ularga, masalan, Yevropaga borganda bu qoidani buzilgan bo'lsa, chegarada o'tkazmaydi. Biz ilgari taklif qilganimizki, Rossiya hukumati mana shu shuncha odam 10 ming rubl to'lab, 12 ming to'lab chegaraga borib kelyapti bitta qog'ozni olish uchun migratsiya kartasini. Shu narsani ma'lum bir summani, masalan, 5 ming rubl to'lab, davlatda o'sha migratsiya bo'limiga borib, jarima to'lagandek qilib turib, to'lab turib olib kelishni yo'lga qo'ysa bo'lardi bu narsani. Ya'ni minglab odamlar chegaralarga borib, u yerda juda katta navbatlar bo'ladi, korrupsiyaga sabab bo'ladi bu narsa, yo'llarda mana shunaqangi avariya, shunaqa noqulayliklar bo'lyapti. Bularni oldini olib davlat o'zi daromad ko'rgan bo'ladi Rossiya hukumati shu narsani yo'lga qo'ysa, ya'ni mana shu chegaraga borib kelish shart emas, hech kimga foydasi bitta qog'ozni almashtirish uchun chegara shuncha minglab kilometr chegaraga borib kelish. Endi O'zbekiston tomonini oladigan bo'lsak, albatta eskidan o'sha O'zbekiston tomonida eski muammolarimiz bor, ya'ni o'sha transportdagi monopoliya, narxlarning qimmatligi, mana qo'shnilar bilan hisoblaganda Chimkentga uchish yoki o'sha O'shga uchishga nisbatan arziq doimiy qimmat bo'lib kelganligi shu narsa bor. Bu narsani meni fikrimcha amalga oshirish mumkin yengillashtirishdi. Chunki ko'ryapmiz mana o'sha Dubayda misolida, Abu Dabida misolida hatto 50 dollar, 70 dollarga ham biletlar sotilyapti. Vaholanki 4 soat uchadi Moskvadan ham, Toshkentdan Dubayga ham shuncha vaqt uchadi. Shunga o'xshagan. Shuning uchun bu narsalarni agar davlat to'laqonli bir iqtisodiy richaglar orqali xususiylashtirib yoki bir yengillashtirganda edi, meni fikrimcha bu narsa ancha arzon bo'lgan bo'lardi va muhojirlarimizga yordam bo'lardi. Qolaversa, mana shu temir yo'l orqali qatnovga to'laqonli yo'l qo'yish kerak. Ko'pchilik bunga o'rgangan baribir. Temir yo'lda juda ham qulay, aniqsa yuklarni olib ketish qulay. Ko'pchilik shundan foydalanib kelgan, o'rgangan, ancha xavfsiz. Lekin negadir mening fikrimcha hozirgacha haligacha bir to'laqonli ko'plab o'sha temir yo'l qatnovlari amalga oshirilmagan.